Xoş dostlar, mana qishda narxlarini so'ragan obunachilarimiz uchun qishlar narxlarini aytib o'tib ketamiz. Hozir biz ishlayotgan joyimiz Sho'rchi tumanida, Toldi mahallasida. Bu qishdimiz Denovdan kelgan. Denov Glaznoy atrofidagi zavodlardan. Paltara qisht. Qishdimiz 9 santimetr, 9 ga 25 mana hozir sizlarga qalinligini ko'rsatib o'tib ketaman. Mana g'ishtimizda qalinligi 9 santimetrlik paltara g'isht, pishgan, yaxshi pishgan g'ishtimiz 9 ga 25 eni 11. Normal pishgan, qo'lda ortib, ik olib kelib qo'lda yana tushirib oldik g'ishtimizda, mana singanlari ham uncha ko'p emas. Boshqada mana zavodlarda lentada ortib beradi, lentadan tushgan g'ishtlarda 30% sinib ketyapti, to'g'risini aytganda buni molxona poliga terdirmoqchi bo'lsangiz, qo'lda ortib, qo'lda tushirsangiz, o'zingizni cho'ntagingizga foyda bo'ladi do'stlar. Keyin bu g'isht Denov tumanida 9 santimetrlik paltara g'ishtlarimiz 870 so'm. I 7 santimetr aytilyapti, o'zi 6 santimetrlik g'ishtlarimiz 850 so'mdan zavodlarda sotilayotgan ekan. O'zimiz bilgan zavodlar, zavodda o'zidan syomka qilish imkoni bo'lmadi. Hozir kelib tushgan g'ishtlarni sizlarga narxlarini aytyapmiz. Undan keyin Muzrabot tumanida g'ishtlar 600 so'mdan sotilyapti. Muzrabot tumanining o'zida 600 so'm, Denovda aytib o'tdik narxlarni 850, 870 so'mdan. Denovda sal qimmatroq ekan. Xudo xolasa yana Muzrabotdagi zavodlar endi ham sekin-sekin ishga tushib boshladi. Ularda xudo xolasa narxlarini zavodni o'zidan borib syomka qilamiz, chunki olinadigan joylarimiz bor, g'isht teriladigan bir ikkita joylar tayyorlab qo'yibmiz. G'ishtga borganda shu yerda syomka qilib birdan sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana o'sha sizlarga ko'rsatgan g'ishtimizni terlayapti. Hozirda mana shu molxonamizga ko'rib turgan bo'lsangiz, yotqizib terlayapti archa shaklida qilib. 9 santimetrlik paltara g'ishtimiz. Har 35-30 santimetrga ip tortganmiz, zilka xuddi mana shunday archa shaklida qilib terlayapti. Juda zo'r baquvvat bo'ladi. Mana ko'p kishi 6lik 7lik g'ishtlarni tikkasiga terish kerak deydi. Tikkasiga terganda shof juda ham ko'payib ketadi va yonbosh tomoni tekis bo'lmaydi. Ko'p g'ishtlarda bilsangiz lenta kesiladi, boshqa bo'ladi, shof ko'payib tekislash juda qiyin. Mana shu qalinroq bo'lsin, baquvvat bo'ladi o'zi aslida. Yana ham tikka qilib termasdan mana shunday paltara g'ishtlardan bemalol olib molxonasiga tersa bo'ladi. Bu chunki 9 santimetr, u 7, 2 santimetr, 2,5 santimetr ikkalasini razitsiyasi bor. Shunda ham qachonki g'ishti tayi, mana ko'rgan bo'lsangiz, griyazni, mana griyazni tosh tuzasiga qilganmiz, suv to'kib mana shu tagi mustahkam bo'lmasa, u siz tikkasiga terasizmi, ko'ndalang terasizmi, farqi yo'q, u cho'kadi, cho'kaman degani. Qachonki tagi mustahkam bo'lsa, o'shanda necha yil bo'lsa ham xizmat qiladi g'ishlar. O'zingiz endi o'ylab ko'ring, masalan qattiq yerga turgan g'ishni ustiga bitta texnikani chiqoringda i yumshoq joyga turganda bitta texnikani chiqoring. Tagi cho'kib ketsa, o'sha g'ishtdan birga cho'kadi, qattiq bo'lsa shu g'isht turadi. Xuddi shunday narsa, bu ham tagi chotki trambovka bo'lsa g'ishtlarimiz cho'kmaydi xudo xohlasa. Xuddi mana shunaqa bu yuzda tersangiz juda qulay bo'ladi. Mana hozir ozroq joyimiz qoldi, albatta bularni ham tugatamiz nasib inshaalloh.